Voy, Gulshan, amaki kelyapti. Har doim dorini so'raydi, lekin olib ketmaydi. Ha, u kishi har doim so'rab ketadi, lekin olib ketmaydi. Mana bizda o'sha kishiga qaraydigan, mana. Har doim so'raydi, lekin olib ketmaydi. Men qarayman endi o'sha amakiga. Hech qachon dori sotib olib ketmagan. Hozir men sotaman o'sha dorilarni. Agar amaki dori olib ketsa, yigitlarning nima shart qo'ysa, qizlar bajaradi. Bo'ldi. Agar olib ketmasa, biz qizlarning shartimizni bajarasizlar. Пожалуйста. Marhamat. Savollaringiz yaxshimi? Bitta sal maza bo'lmay turibdi, aka. Hozir. Nima bu? Juda yaxshi og'riq qoldirib beradi. Oshqozoningizga og'riq To'xta. qoladigan. Bo'ldimi? Bo'ldi. Stramim bormi? Meni ota onam nahotki shu uchun dunyoga keltirgan bo'lsa? Bor, aka. Bitta ber. Rahmat. Mana, baraka top. Salomat bo'ling. Yutdimmi, opa? Bo'ldi, shartlaringni aytinglar. Voy, qanaqa shart bajaramiz? Obunachilar, qanaqa shart bajartiramiz? Izohlarda yozib qoldiring. Keyingi qismda bajarilgan shartni ko'rasiz. Bu safar yutdilaring. Keyingi safar tarkib bo'yicha bellashamiz. Ko'ramiz, kim yutar ekan.